Qing'ir yo'lni tanlab, mo'may daromad ilinjida jinoyat ko'chasiga kiradiganlar oramizda uchrab turadi. Afsuski, ularning qonunni chetlab o'tishlari ortidan boshqalarga ma'lum ma'noda ziyo yetadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida pulini oyma-oy bo'lib to'lash sharti bilan avtomashina olib beraman deb odamlarni aldagan shaxsga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ma'lum bo'lishicha sudlanuvchi avtomashina oldi sotisi bilan shug'ullangan u Toshkent shahrida 2019 va 2020 yillar oralig'ida pulini oyma-oy bo'lib berish sharti bilan murojaat qilgan 4 nafar fuqaroning turli xil miqdordagi pulini olib o'z ehtiyojiga ishlatib yuborgan. Avtomashina olish istagida murojaat qilganlarga kerakli rusumdagi mashinalarni ko'rsatib, boshlang'ich to'lovni to'lab bergan taqdirda avtomashina ularning nomiga rasmiylashtirilishini aytgan. Ammo pulni olgach va'dasini bajarmagan ushbu jinoyatlarni uning bir o'zi sodir etgan. Jinoyat ishi ko'rilgan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. Unga ko'ra sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Va unga Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 6 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab 20 sutka ichida apellyatsiya tartibida Toshkent shahar sudiga shikoyat berishi yoki protest bildirishi mumkin.